Bu darajada deb o'ylamagandim, lekin ko'rsatuvlar. Men ko'rganman, sal misol uchun bu darajada darajasi past. Sizdan chiqmasin. Umringiz davomi bo'yicha eng zo'r ko'rsatuv bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Dальше o'qing. Bo'ldi. Omadingizni bersin. Omad. Cho'tki yaxshi ketinglar. Ma'rifat so'zlari. Ma'rifatchi. Qayerda o'qigansiz? Ko'p joyda o'qiganman. Qayerda oxirgi marta qayerdan haydalib ketgansiz? Ko'rolmaydilar-da. Mani ko'rolmaydi, shu uchun haydayveradi. Qayerdan o'sha, qayerdan haydashgan? Ko'p joydan. Qaysi soha egalari o'zini baxtiyor qilishgan shunda? O'sha soha, qaysi soha o'sha? Aktyorlikka masalan. Yashang. Rahmat sizga. Shu sohada oxirgacha o'qimaganingiz uchun sizga. Men teatralniga nima olmagan bilasizmi? Sizni rolingizni o'ynab berganim uchun. To'g'ri qilishgan ekan. Rahmat, shu kim olmagan bo'lsa.